Barchaga salom do'stlar. Bugungi videoda biz sizlar bilan YouTube'dagi videolarimizni betiga rasm qo'yishni, ya'ni qanday qilib preview'larni, videolarni betiga qo'yishni o'rganib olamiz. Xullas, bu standart funksiya kanalni ochganimizda ochiq bo'ladi. Buni telefon nomerimiz bilan YouTube kanalimizni tasdiqlab yoqib olishimiz mumkin. Bugungi videoda ushbu narsalarni o'rgataman. Xullas, video qiziq bo'lsa, videoga like bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Pastdagi obuna bo'lish degan tugmani bosib qo'ysiz, men chiqargan videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib turasiz. Unda do'stlar, bugungi videomizni boshladik. Xo'sh, YouTube studiyaga kiramiz. Xullas, bu kanalimizni yangi ochganman. Xullas, bu kanalni video darsliklarimizda ochganmiz. Xullas, video zapis qilish jarayonida biroz xatolik bo'ldi. Ushbu funksiyani yoqib qo'ydim. Endi sizlarga boshqa kanalimda shu rasm qo'yishni funksiyasini yoqishni o'rgataman. Xullas, bunda mana bunda o'zgartirish degan funksiya bor, bu yondi. Lekin video zapis ba'zi bir xatoliklar bo'ldi. O'shanga boshqatdan zapis qilyapman. Xullas, fayllardan rasm tanlashingiz mumkin. Videoyingiz betiga o'zingiz yasab qo'yishingiz mumkin. Demak, men boshqa kanalimda ushbu funksiyani yoqib ko'rsataman. Google'ga kirib, youtube.com deb yozamiz. YouTube'ni saytiga o'tamiz xullas. Va o'tdik. Bu endi bu mobil versiyasi, xullas telefon versiyasi. Endi buni qanday qilib kompyuter versiyasiga o'tkazishni ko'ramiz. Mana bu yerdagi ptichkaga galochka qo'yib qo'yamiz. Va endi brauzerimiz kompyuterning versiyasiga o'tadi. Va endi sizlarga yaxshiroq bo'lish uchun telefonimni, ya'ni gorizontal qo'yaman, sizlarga yaxshiroq ko'rinadi. Xullas, endi xuddi shunday oynadan burchakdagi kanalimiz logosini bosamiz. Endi bu yerdan mening kanalim, moy kanal degan narsa bor, o'sha tugmani bosamiz. Va endi biz boshqacha nima saytga o'tdik. Xullas, bu bizi kompyuterda ko'rinishi, bizi kanalimizni ko'rinishi kompyuter versiyasida. Va endi kanal ko'rinishini moslashtirish degan tugmani bir marta bosamiz. Va endi YouTube studiyaga o'tib ketdi. Endi YouTube studiyadan yana brauzerga qaytadi bu avtomatik. Va Mi brauzer eng popular brauzerlardan biri. Mana bu silkani ochib bera olmadi. Xullas, mana bu silkani men kopiya qilib olaman. Agar siz brauzeringiz Google Chrome bo'lsa, bu silkani ochadi. Men Google Chrome'ga endi mana bu silkani tashayman. Xo'sh, yangi oyna va silkani joylayman. Sizda avtomatik Google Chrome'ga o'tsa, bunaqa xatoliklar bo'lmaydi. Prostoy brauzerni deb shuna silkani ochib bera olmayapti. Va Google Chrome'da ochamiz buni. Va deyapti, добро пожаловать в творческую студию YouTube. Ya'ni xush kelibsiz YouTube studiyaga deyapti. Dalaya tugmasini bosamiz. Va chap tomonda ko'rib turgan bo'lsangiz, past tomonda nastroyka belgisi turibdi. O'sha nastroyka belgisi biz ishlaydigan joy. O'sha tugmani bir marta bosamiz. Va endi biz kanal bo'limiga o'tib olishimiz kerak. Bizga kerakli funksiya aynan mana shu bo'limda kanal. Va mana bu yerda endi xususiyat mavjudligi degan bo'lim bor. Mana shu bo'limga o'tamiz. Va endi mana bu yerda pastdagi funksiya o'chib turibdi. Ko'rishimiz mumkin. 15 daqiqadan uzun videolar yuklash mumkin emas. Mana shu tasdiqlasak yuklaymiz, rasmlar qo'yish. Xullas, avtorskiy prava tashlash, shularni. Xullas, shu funksiyalarni yoqqan bo'lamiz. Birgina nomerimiz bilan tasdiqlab, premium efirlar ham qilishimiz mumkin. Xullas, yana YouTube'ning saytiga o'tamiz. Va SMS kod orqali bizga xullas keladi kod. O'sha kodni kiritamiz. Birinchi biz o'zimiz ishlatadigan nomerni kiritamiz. Mana bu yerdan O'zbekistonni tanlab qo'yamiz, ya'ni O'zbekiston nomer. Agarda siz boshqa davlatda bo'lsangiz, masalan, Rossiya nomer ishlatsangiz, Rossiya nomer, Rossiyani tanlaysiz. Men ishlatadigan nomer O'zbek nomer, shuning uchun O'zbekistonni tanladim.
va o'zingizni nomeringizni yozasiz kodi bilan. Albatta, kodi bilan kiritasiz. Va men nomerimni kiritdim va kodni olish uchun degan tugmani bosamiz. Va endi bizga Google xolas kod yuboradi, o'sha kodni kiritamiz. 6 xonali kod. Va mana Google dan xabar keldi. Va kodni ko'ramiz. 934280 kodi, bu bizi YouTube kodimiz. Va mana bu brauzerga qaytamiz. Va o'sha kodlarni kiritamiz. Sizga boshqa kod keladi, o'sha kodni kiritasiz. Nomeringizga kelgan kodni yuborish tugmasini bosamiz. Va telefon raqami tasdiqlandi. Tabriklaymiz, telefon raqamingiz tasdiqlandi deyapti bizga. Va endi Google Chrome'ga qaytamiz va bundan oldingi brauzerda xolas selkasiga o'tamiz. Va endi pastdagi funksiya ham yonib qoldi bizda. O'chiq edi bu. Mana endi mana shu funksiya yangi yondi. Xolas saqlash va yopish, xolas qaysi biri bo'lsa o'shani bosasiz. Endi YouTube Store'ga qaytasiz. Xolas men hozir boshqa kanalni tasdiqladim. Bu kanalimni funksiyasini yoqib qo'ygandim. Shuning uchun boshqa kanalimni sizlarga ushbu funksiyani yoqishni o'rgatdim. Va o'zgartirish endi bu yerdan o'sha videoyingizga tayyorlagan rasmingizni galereyadan tanlab olasiz. Va tayyor tugmasini bosamiz tepada va saqlashni bosamiz. Va endi rasmimiz yuklanadi. Va rasmimiz saqlandi bizi. Ko'rishimiz mumkin, videoni betida turibdi. Albatta bu YouTube'ni o'zida ham turadi. YouTube'ga kirib ham bemalol tekshirib kirishimiz mumkin. Xullas bugungi ajoyib videoroligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Albatta savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Xullas o'qib javob berishga harakat qilaman. Demak, video yoqqan bo'lsa videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Shunda men chiqargan videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib turasiz. Demak, do'stlar, keyingi ajoyib videolarga qadar ko'rishguncha.